Assalomu alaykum. Nurmat Imomov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Ulg'aytirdilar seni erkalab quchog'ida. O'zi yemay yedirdi bo'lgan sanar dog'ida. E'zozin qilgin farzand bugun hayot chog'ida. Ota-onang mehrini qo'msagaysan ertaga. Bolam deya yashagan, o'ylamagan o'zini, sendan ozor topmasin, ikki qilmas so'zini. Hol so'rab tur, yo'llaringga tikmasinlar ko'zini. Ota-onang mehrini qo'msagaysan ertaga. Nadomatlar chekasan magar qadrin bilmasang, nasihatin ularni qulog'ingga yilmasang, farzandlik burchingni sen bugun ado qilmasang, ota-onang mehrini qo'msagaysan ertaga. Duosini ol, ota-onang qo'llaydi duolari, qo'ygaydirsan hayotda qadam saodat sari. Mehr ko'rsat, bag'ringga bos, tutma o'zingdan nari. Ota-onang mehrini qo'msagaysan ertaga. Nur Muhammaddan so'ra ayrıqlikning dog'ini, yonar hamon yuragi ichgan kabi og'ini. Bilinar o'rni yomon, yo'qotsa kim tog'ini. Ota-onang mehrini qo'msagaysan ertaga. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani.